xohlaganini 69 mingdan tanlab olishlaring mumkin ekan. Mana ular Xitoymi? Mana skidka 85 ming. 35 ming so'mmi? Ne uncharsan? Buna ekan 75 mingdan ekan. 200 ming, 250 ming sotilgan akmal model 130 mingdan aka tanlab olaveradi. Aka, mana shu kanalda aytib kelsa, tepadan bitta luboy tekin aka. Ana. Qaysi-qaysini tanlab oladi 15 mingdan? 15 mingdan mana men aytdim. 160 mingga ham ko'p. 1 millionga bitta ana marketing. Ana, ana bo'lar ekan bozor ishini ishlab qilsa. Mana Xitoy 85 mingdan. Salon aksa ketyaptimi aka? Nech puldan? 55 55 mingdan. Bular bular kuzga kelsa bo'ladimi? Kuzga kelsa bo'ladimi qishga? Qishga boradimi? Qaysilar bor aka? Toshkent bozor kanalidanmi? Aksar joylarni izlab yuribman. Nimalar bor aksar? Ko'chada hammasi rasprodajga o'zi. Ko'chada hammasi rasprodaj, ha? Tomonda ham, tomonda ham hammasi. Shapkalar 15 mingdan. Bular necha puldan quloqchinlar? 45 ming. 45 ming. Nimalar bo'yam bomba aksiyada. Tepada shapkachalar necha pul ekan? 35 ming. O'zimiz ishlab chiqarishsa bular to'g'rimi? Bular 15 mingdan bular aka? Qo'lingizdagi necha pul? Qo'lingizdagi. 15 ming. 15 mingdan. Mana rasprodaja. Tanidingizmi? Toshkent bozori. Mana rasprodaja 15 mingdan. Ya 25 ming. Bular 25 ming. 15 mingdan mana bu nimalarda, to'g'rimi? 15 mingdan jami 3 ta. Tepa pasi 30 mingdan. Tepa pasi 30 mingdan. Mana bu 15 ming. 15 mingdan aka. 25 ming sotilgan. 15 mingdan qolibdi. Burasi 25 ming. Mana. Darsh aksiya joylarini ko'rsatib turamiz. Assalomu alaykum. Sizda nimalar? Assalomu alaykum. Nech puldan? 85 ming. Xitoymi? Bittasini ko'rsatingchi yozib, chiroylisidan. Chiroylisidan. Ну, тоника bo'lsin, keyin kardigan bo'lsin. Bular necha yoshlar uchun? Kattalarga. 85 ming. Materiali? Toki. Ha, mana kirgan joyda o'zi mana ko'zga tashlanib turar ekan joylari. Mana skidka. Optim 60 mingdan. Shimlarchi? Shimlar aka 80 ming, 100 mingdan tanlab olaverasiz mana. Akmal modellar. Bunda ham olib qo'ying o'zingiz. Tanib qoldi. Xullas do'stlar, mana shu glavni qatordan o'rtadan tushib ko'rasizlar, mujizko so'raganlarga 80 ming, 100 mingdan tanlab oladi. Tanlab oladi. Qani bitta ko'rsatingda mana misol uchun bozorda 150 ming, 180 ming sotgan shimlarni ko'rsating. Aka, mana bozorda eng oldi shimlarni sotayotgani 180, 160 sotgan shimlar. Qo'llar bilan 150, 160 sotilgan. Qo'llar 100 ming so'mdan qilib beramiz aka. Kelaversin. Agar zat terot yo'q yo'q bo'lsa, tekin skidka shimlarimiz ham bor aka. Ana. Kelaversin akajon. Optim deb 90 ming, 100 ming ana bular. Aka, biz xalq uchun ishlaymiz akajon. Ana. Xalq uchun ishlaymiz. Xalq kelsa bo'ldi aka bizga. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Xalq shunga qiziq aka biz. Ana. Kelsa mana 100 ming so'mdan aka tanlab olaveradi aka. Yana nimalar bor? Aka shim bor, sviterlarim bor mana. Mana. Sviter shalvarlarim bor. Keling. Aka, mana svetrovkalarim kamida 200 ming, 250 ming sotilgan akmal model 130 mingdan aka tanlab olaveradi. 130 ming bo'lib ketdi svetrovka. 130 ming bo'lib ketdi svetrovka. 130 mingdan aka tanlab olaveradi. E, mana bu narsaga borku, bir dona olsa tepadan bitta qo'shib ham beriladi aka. Ana. Asosan Xurshid Abdur Toshkent bozor kanalidan kelsa. Ham skidkaga shim oladi, ham tekiniga, bonusiga. Shunday aka. Albatta, Xurshidabzordan keldim desa aka, любой narsani oladi, bitta svetr tekinga qilib beradi. Ana, gap yo'q. Telefon nomerini ham aytib qo'yingda. 90lik aka. 008-0033 aka. 030 telefon qilib olsalar akamizga, kirish joy manzil to'g'rida glavni. Chiqqan joyda glavni qator, 5-chi qator. 5-chi qator. Ana, akalarimiz ishga omad. Charchamang, xizmatdamiz. Charchamang, xo'p. Xullas do'stlar, bu yoqda patis chiqmagan. Ko'chada yursam ko'pchilik tanib qoladi, chunki Xurshid Abdur kanalim bor, juda ko'p odam taniydi.
Çi boys. Skitkası bor dükkanlarda zavurma. 230 milyon eken. Sizden mi? Skitkası 230 milyon eken. Ders yuramız. Hayır yani skitka bulsa. Bugün keçke. Bana bazar. Azizim, bek barakada ko'proq o'zimiz ishlab chiqarish mollari. Agar haqiqiy, sifati zo'rlari desangiz, unda koreyskiy bozorga murojaat etasiz. Mana katta onaxonlar uchun qancha ekan mana bular? Skitkami? Skitka qilib berasiz Toshkent bozoridanmiz. Bo'ldi. Kanal Toshkent bozoridan deb kelsa necha qilib berasiz? Bo'ldi, 160 beraman. Mash xolam 30 ming tushib beraman. Ana, opa, xola? Nanam tushadi hali. Narxlar yaxshimikan? Tushib bera olmayman. Nimchasi shunaqa 150 ming turibdi-ya, sal xolam. Ana mana Xitoylar necha xil Xitoylar? Xitoyliklar ular 300 qilib beraman shubalari. Mana shuba 300 ming so'm. 380 mana. Ana. Charchamang. Mana shu boya to'g'ri qatordan cho'rishgan opamiz taniganlar. Mana 96-chi do'konning pastida. Ha, charchamang. Nima dedilar? Bloger qizmi dedim. Men ha deb yubordim. Xo'p. 100 ming. Mana bu yoqda. Ye, ye. Ye, ye, kimdan ekan bular? Mana. Egasi yo'qmi deyman. Hop. Mana, skitkasi bor ekan. Og'a, assalomu alaykum. Skitkami bular? 200 mingdan bo'lishi. Kurtka. Aka narxlarni tanisak bo'ladimi? 200 ming kurtkalarni Toshkent bozoridan. Mana 200 mingdan. Qaysi tomonda turgan hammasi 200 mingdanmi? Ha, faqat. Bu tomonchi. Faqat shu yerda. Mana 200 mingdan ekan mana kurtkalar. Bu endi o'zimiz ishlab chiqarsak to'g'rimi? Kam aka? Kurtkami? Ha, kurtka. Nech 160 ming bo'lishi? Aksiya bo'yapti, aka. Ana, Toshkent bozori nech pul qilib berasiz? Toshkent bozoridan kelsa. Bitta ochib ko'rsak bo'ladimi? 160 ming so'm ekan. Ular sotganmi? Nimaga deyapsiz? Toshkent bozori kanaliga, YouTube'ga. Ha, ketib beraman. Ana. Olsangiz, mana imbitlar bo'lar, ha? Qani? Ha. Mana. O'zimiz ishlab chiqarilgan bular? Kapshonkasi. Material hammasi Xitoyga Namanganga ishlab chiqariladi. Ha, Namanganga ishlab chiqariladi. 180 mingdan ekan, bek barakada. Charchamang. Hop. Ko'ramiz. Ha, skitka ekan. Hali 75 mingdanmi? Assalomu alaykum aka. Skitka qilib beryapsizmi? Nimalar bor endi skitkada? Assalom. Bular Xitoymi, o'zimiznikimi? Xitoy. Ichkarida ko'rsak bo'ladimi ichkarini ham? Toshkent bozor kanalidan mana aka. Kirishib bersangiz patishlar uchib keladi. Skitkasi bor joylarni ko'rsatib o'tyapman. Ha. Ha, sumkalar 99 ming so'mdan ekan. Xitoymi aka bular? Xitoy. Hammasi Xitoy. Kurtkalar necha puldan bo'lyapti aka? Kurtkalar varsa. Qaysi skitkada borlar bormi? Skitkadalar yo'q hali. Ha, bular endi sezon keldi, skitka bo'lmaydi-da bular, ha? Mana kurtkalar necha puldan? Men bilaman 380 ming ular. 380 mingdan. Ana. Gap yo'q. Uzunlarichi. Uzunlar necha bo'lsa, mana uzunlar. 550 mingdan ekan. Ana. Mana krasovkalardan birini tashlab qo'yaman. Mana krasovkalar necha puldan? Eng qimmati 180 ming. Qaysi bir aka? Har xil, bu yerda 100 mingdan boshlanadi-da. Ya mana gutchilar ham bor ekan, mana bular necha puldan? Mana gutchilar 220 ming so'm. Xitoy-a bular? Xitoy aka. Mana 220 ming so'm. Mana krasovkadagi desa bular yaxshiroq. Ha. Mana bular skitka. Necha puldan? 135 ming. Ana, bo'lmasa. Optim narxi yaqinganmi o'sha? Optim narxi. Optim narxlarda ekanda. Mana mana bular bor. 99 ming narx skitka. 99 ming so'm mana skitka. Mana qoralari bor. Ana. 721-chi do'konaga. Skitka qilib berasizmi aka 99 mingdan? Ha. Toshkent bozoriga necha puldan qilib berasiz? Toshkent bozori kanaliga. 99? Yo, undan ham kam bormi? Mana bir ko'rsatib o'tay-yu. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mana do'stlar. 99 mingdan mana shu 99 ni tanlab oladimi? Mana. 99 mingdan tanlab olasizlar. Juda ham chiroyli,
sumkalar var ekan, Xitoyim bular. Mana bular ham 99 mingdan. Qaysi qatorini 99 mingdan tanlab oladi? Mendan bu yo'q. Ya, undan bu yo'q, mana Chanel, Panel. Mana nech pul sotilgan o'zi bular ekan? 140, 150, 30. Ha, bo'pti. Nomerni aytib qo'yasizmi? Dastakalar bormi? Ha, bor. Ayting nomeringizni. 90 lik 011 1356. 91 lik 011 1356. Mana sog' bo'ling. Mana bu do'konni ko'rsatib o'tib ketay. 718-chi do'kon do'stlar. Mana yonda 714-chi do'konga keldik. 79 mingdan ekan. Salom aka, siz ketib ketyaptimi? Toshkent bozoriga necha puldan qilib berasiz? 79 mingdan ekan. Oxirini artim yoki kelishib berasizmi? 69 mingdan ana. Toshkent bozori lekin obunasi uchib keladi aka, chiroyli narx bersangiz. Endi 69 mingdan oyoq kiyim bormi deydiganlarga mana do'stlar. Bek barakada 714-chi do'konda 69 mingdan qilib beraman dedi. Aka? 1 minutga mumkinmi? Shu yerda xohlagan tanlab oladi mana shu yerdagini. Nima aka? Xohlagan tanlab oladimi? Xohlagan tanlab. Mana. Nima bormi ichkarida? Skidkalar? Bormi? Toshkent bozoriga. Skidkalar yo'q, har xil narsa aralash narsalar bor. Aralash? Ha, bir ko'raylik qani. Sapochkalar necha puldan? Sapochkalar 99 mingdan 650 minggacha bor. 99 mingdan 600 yana Laura Piana necha pul ekan? Laura Piana 240 mingdan ekan mana. Ah, ye, hey, oyoq. Tepadagi krossovkalarimiz, mana bu tepadagi krossovkalarimiz 99 mingdan. Mana. Mana shu krossovkalar hammasi 99 mingdan kelib tanlab olib ketadi. Mana bu tuflilarimiz, yoni ochiq variantlarimiz 119 mingdan. 119 mingdan. 99 mingdan 119 mingdan mana tanlab olaveradi. Ha. Mana sizga nomeringizni aytib qo'ying. 33 nomeringiz 3020-2021. 20-21. Mana 714 do'kon, mana bu yoqqa 714-chi do'kon. Toshkent bozori kanalidan deb kelsak, da. Chiroyli qilib beravering. Inshaalloh kelamiz. Ishga omad do'stlar, mana ko'rsatib o'tdi. 69 mingdan mana 10 ming so'm narxini tushirdik. Do'stlar, obunachilar sizlar uchun. Endi podeshyap Toshkent bozoriga bittadan like, podeshka bo'lib tashab qo'yinglar. Juda ham xursand bo'lamiz. Mana shu xudo bo'lsa, yangi yilgacha 50 mingga yetaylik. Do'stlar, podeshka qilib yuboringlar. Darsi davom etamiz. Skidkasi bor joylar ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bu yerda ham bitta skidka joylar ko'rdik. Qating azroq ketaveringlar. Qani ko'ndirib ketaveringlar. Kimdan ekan aka? Kimdan ekan bular? Ha? Mana 220 ming kimdan ekan aka? Sizlarmi? Toshkent bozoridanmiz. Nech pul qilib berasiz kelsa? Patpichiklar. Kelishtiraman aka, taylab ko'raman. Ha? Mana. Bular hammasi 220 mingdan qilib berasiz. Arzon qilib beraman aytdim. Nech puldan qilib berasiz? Aytingda. Endi ichida har xili bor-da. Mana. 220 mingdan. Mana tepadagisi 289 mingdan ekan. Do'stlar, 450 mingdan sotilgan ekan, 289 ming ishlab qo'ygan ekan. Mana. Qara qopasonlar. Ichkarida ham bormi aksiyalar? Yo'q. Negadir vakamiz qapa. Bula ishlab qoldi, mashinam aksiya qilib beraman dedi. Bemalol chiqib turasiz. O'zingiz gapiring, men gapirmayman. Aytdik. Gapiring. Aksiyaga necha pul bu? Siz aytingda. Aksiyaga 130 beraman. Aksiyaga. Qachon qayerga kiyadi buni? Ayollarimiz yaxshi tushunadi buni. Qayerga kiyishini. Ha, do'kon ochgan kiring, aka, aksiya qilamiz do'kon ochgan. Ha. Aksiya shuna mollar bor mana do'konda. O'zingizga men gapirmayman. Bu bo'lsa bor, bo'lsa. Ota pul kuzatdimi? Gasuzlar olib beradi. Ana, bizni patishlar ekan bu yerlar. Salom yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Aksiyaga tovarlar ko'rsating. Qarang, xo'p, biz patishchi ekansiz. Aha. Endi Xurshid Abzorda patishchisiz, to'g'rimi? Toshkent bozorida patishchi emassiz. Toshkent bozorida aka. Ha, Toshkent bozordanmi? Ha. Ana, bo'ldi, xo'p. Nimalar qilib berasiz? Patishchilar kelsa Toshkent bozorida. Endi mana sizning nomingizdan keladigan bo'lsa, aka, hamma narsani qilib beravering endi. 20% skidka bo'ladi. Xo'p. Sizning nomingizdan kelsa 20% skidka qilib beramiz. 20 kun issig'iga o'zi hozir skidkada, lekin sizning nomingizdan, sizning kanalingizdan keladigan bo'lsa yana skidka bo'ladi. Ana, bo'ldi. Magazinda nima qani? Kurtkalar eng arzon zo'r variant ham ko'rsatingchi, mayli. Arzon, etapma etap. Mana mana shular aka, hozirgi urfdagilar bular. Hozirgi trenddagilar, yoshlar uchun. Trenddagilar, mana yoshlar uchun. Mana shular
o'zi sotilsa to'g'ri sotilish kerak. Havo isiganini sababiga ham hozir aksiyada sotyapmiz 250 ming so'mda. Ana bo'lmasa. O'zi optimda 250 mingku bular. Ha, yo'q, bizga xudo xolasa xalqimiz kelsin. Xalq kelsin, biz xursand bo'lamiz. 250 mingni o'zi optimda 250 ming turibdi-ku bular. Optimdan xabarim bor. Yana qaysilar ko'rsatasiz? Mana mana bular Optimda o'zi gipermarketni o'zida mana mana shular Namanganda ishlab chiqarilgan kurtkalar shular gipermarketni o'zida 400 ming so'm. Bizda 450 ming so'm. Ha, 450 ming so'm. Yana kelsa yana skidka qilib beramiz. Ana bo'lmasa. Mana sizga aka skidka. Ana. Krossovkalar bu yerda ko'rdim 90 mingdan 95 mingdan boshlangan krossovkalar. Detskimi dedim ular. Sizga nechta bo'lgan? Originallar bor aka. Ha, mana o'zim kiyib yurganda mana do'stlar. O'zim kiyib yurib qancha bo'lgan? 400 450 mingdan olgandim. 300 ming qilib beramiz aka. 300 mingdan. 300 mingdan qilib beramiz. Keda savdo yo'qligi hisobiga. Ha ha. Mana ichimliklik nimalar bor? Mana. Bular 200 ming qilib beramiz. 200 mingdan qilib berasiz. Mana nimalar bor? Aha. Xitoydagi ichimliklik. Aha. Bular 180 mingdan qilib beramiz. 180 mingdan qilib beramiz. Endi hozir bu narxlarni eshitib, misol uchun endi arzon qilib bersangiz, aytadida men dedi Buradan kuzataman dedi. Birinchi qator 231-chi magazin. Kelaveradi? Bemalol kelaveradi. Kela olmaydiganlar. Siz kela olmaydiganlar dastavka ham bor. Dastavka qilib berasiz. Qilib beramiz. Kelishtirib. Bemalol kela. Ana do'stlar, telefon raqamlarini aytib qoling bo'lmasa. 94lik. Aha. 33-32-32. Aha. 333-32-32. 93lik. 94lik. Ha, 94lik. Gruppamiz ham bor, Telegram gruppa ham bor. Aha. Gruppadan yozsa, qani gruppangiz nima bormi vizitka? Yo'q, vizitkamiz. Vizitka bormi? Vizitka yo'q. Gruppadan yozsa gruppaga qo'shib qo'yamiz. Siz nomingiz bilan aytsa, yana sizga tikib beramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Do'stlar, kelaverasizlar. Mana do'konni ko'rsatib o'tay. Mana. 231-chi do'kon. Ana, arabiskaga o'zingiz ma'lumot berib yuboring arabiskaga. Kim qachon kelishini siz men endi buni haqida bir nima desam, hozir menga erkaklar yozdi, bitta shu ayollarni ich kiyimi qoruvi chiqarmagan deydi-da. Glavniy narsa bu hozir eng ko'rsatilayotgan tovar hozir. Aytingda o'zi bir nima deding-da. Men deyman. Haqiqiy sotuvchi bilasizmi qanday? Ha. Ha, erni oldi jozibali ko'rish uchun keldi. Ha, necha pul berasiz? 130. 130 ekan mana. Singlimiz oldi, telefon nomerini aytib qo'ying mayli. 90lik. Aha. 135-31-99. Ana. Sog' bo'ling, baraka toping. Sog' bo'ling. Ishlaganmisiz akalar? Charchamang. Xo'p, sog' bo'ling. Ana do'stlar, bozorda yursam. Har doimgidek bilasizlar endi Qurshid Abdur kanalim bor, katta kanal. Ko'chirib ko'radi. Ye. Rizavdor o'zingizmi deb ko'rish qola endi bir boshqacha bo'lib ketadigansiz bormi? Ha, mayli, biz xalq xizmatidamiz. Aksiya bor joylarda ko'rsatib o'taman. Taqinchoqlar bor ekan. Murod aksiya. Do'stlar, marketing uchun mana shu yerga ham aksiya deb yozib qo'ysa, odamlar qiziqib keladi-da. Masalan, hozir menga mana shu yerda aksiya deb yozib qo'yganda, marketing bo'yicha shunday so'rardim aka, necha puldan qiziqib ketardik. Baribir biznesda marketing birinchi rol o'ynaydi. Yo, ajabo. Mana yerda 99 mingdan ko'rganim, bu yerda esa 88 mingdan yozib qo'ygan ekan. Ana bo'lmasa, konkurentsiyam katta. Assalomu alaykum. Necha puldan qilib berasiz ularni? 99 mingdanmi? 99 mingdan ekan mana. Hammasimi? Xohlaganmi? Yo'q, mana shu past oldim. Ha, bu detska aralashmi? 99 mingdan ekan. Hop. Hop, oramizda detsk so'raganlar ham bordi. 55 mingdan ekan. Assalomu alaykum. Toshkent bozoriga aksiyalar bormi? Toshkent bozori ijtimoiy tarmoq, YouTube. Aksiya joylari qidirib yuribman. Nima bilmadim, hojayda emas. Ha. Aksiya ko'p. Qaysilarini ko'rsatamiz? Bilmaysizmi? Ha, bo'pti mayli. Hop, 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 hop. Bu yerda 35 mingdan bor. Assalomu alaykum. Mana oyoq kiyimiz bitta qolgan, skidka qo'ygan. 35 mingdan ekan. Ha, bitta qolgan. Mana, mana 35 mingdan ekan. 35 ming. Mana. 55 mingdan ko'rganmisiz oyoq kiyim? Mana 55 mingdan ekan mana shu. Mana. Ha. Ey, gap yo'q. Tilla taqinchoqlar bor ekan. Ye, lyuks kopiyada, to'g'rimi? Necha puldan ekan bular? Zarda taqinchoqlar. Mana tez ana. Har xil 25 mingdan 50 minggacha. Mana bular necha puldan?
Ben bilemem. Ha. Şey, içkeler 25 mi, 35 mi, 45 mi, 50 mi, başka kadar. Burası her gün akışa koyduyor lakin ha? Garanti olayken, karayın. İyi, yapıyor lakin. Ne var skit kere? Kurt kere. Ne çıkıyor skit kere? 250 mi? 250 mi? Bana şu? Kıtay. Yana var mı kurt kere? Hiç karda? Kaç liranın kursu tasın? Bura ne çıkıyor lakin? İçkerde klient mi ya? Satıcı. Sen şunu çek uladın mı? Salam olayım. Naklarını çek uladın mı? Salam olayım. Toşken bozarıya. Naklarını. Akkamız. Kuruyorum. Bana klient de uladı. Ben ettim. YouTube'dan ben dedim. Toşken bozarı kanalı dedim. Ha. Ne var bu oraya? Çıralı naklarını. Ben de. Okey. Skitke de veriyor musunuz? Okey. 390 mi? Benimle var. 240 binden veriyor musunuz? Okey. Ok. Kulli ya, bana maşallah. 240 mi? 240 mi? Aha. Kengisi. Ha, mamula bor. 335 mi, okey? Skitke de bu. Bugün fakat skitke kiberilot. Okey, mamula 180 mi? Aha. 250 min de bana skitke kiberi organımız, okey? Uzu koma yaptı bana, manikirlerimiz boşayalım. Mamula kala bor, okey 300 min de. 280 mi, okey? Bana skitke de bu. 280 min de bana. Ha. Bana tepede. 280 min de almış şimdi bu? Ha. 280 min. Toy fabrişni bu lan. Hammasi. Gapiyo, nomer zati qo'ying bo'lmasa. 90li 332 22 32, okey. Aha. Arintir qaysi tomonda bu yerda? Yangi 3. Yangi 3. Ha. Mana do'stlar. Mana bu yerda Musko do'kon bor ekan. 681 shuni ro'parasida. Qatarga tushib olaylik. Vay ulay, vay ulay. Bir dakika karamayalımız. Selamun aleyküm hake. Öptün mü dana mı? Öptün mü? Taşken Bozar kanalıga skit kadar kıbira olasınız mı? Kaçlar var? Taşken Bozar YouTube kanalı. Ha? Kaçlar kursu dolayız? Selamun aleyküm. Arzon qilib bersangiz aka ketdi mana patchdan yugurib kiradi. Yaxshimi? Sizlar yaxshimi? Ha, xo'p. Hop. Mana mana shular bor, zimli kalta kurtkalar. Aha. Hop. Nech puldan boshlanadi aka? Donaga. Mana qilaveramiz. Endi ko'rasiz, bozor to'la konkurentsiya. Endi narxlar chiroy esiz kelaveradi-da. Ha. Ham sochiman tepada kalta kurtkalar nech puldan bular? Bularni 350 qilib beramiz. Aha, 350. Qayer mahsuloti? Xitoydan. Xitoy. Razmeri nechagacha? Emdan 2XL gacha bo'ladi. Emdan 2XL gacha. Yosh qizlar, nozik-nozik qizlarga tushadi ular. Ha. Ha, yaxshi. Mana bularda to'g'rimi? Ha, ha. Mana. 300? 350 mingsiz. Bo'lish qancha aka? Bo'lishi. Bu bo'ladigan joyi bu. Ha, 350 mingdan bo'lish narxi. Mana. Ha, mana uzunlarcha aka, mana oqlari. 500 bin so'mdan. 500 bin. Mana hammasi. Ha, mana hammasi 500 bindan. Razmerlari? 54-gacha ligi bor, 56-gacha ligi. 54, 56. Aha. 50-gacha. Mana pochka-pochka terib qo'ygan ekansiz-da bu yerga. Mana. Xo'p, eng arzon tovaringiz nechi pul? Bizda 200 bindan boshlanadi, 800 binggacha bor. 200 bingga qaysilar? 200 bingga en tepada turup tutup gidecekler. En tepada turup gidecekler. Ha. Bana. Maaşı 200 bin tane ha? Evet. Eke koca da bunlar. Evet. Bana. Bana dostlar. Hop. Pasayla 300 bin. Pasayla 300 bin sonundan. Bana. Yakışı eke. Var mı? Telegram, telegram, telefon numar. Vizitke var. Hı hı. Bana. Vizitke az burka satıp koyalım mı? Mana opa singillar, mana shu raqamga telefon qilaverasizlar. Bekbar aka, mana 3-rad 29 i 120 do'konlar. Aka, ishqomat. Sog' bo'ling. Bir do'konni ko'rib qoldim. Skidkasi bor ekan. Keyin sovrinlarga bir nimalar qo'yib tushgan ekan. Skidga ketyaptimi? Sovrin qo'ydim. Skidkami, kammi narsa? Hammasini bu yerda.
Nahra tanısak oladı mı? Taşken bozar kanalda mı? Hani? Hani şu koygen nahları mı şunda? 95 binden 70 binden 110 bin, 110 bin 120 bin, 130 bin 80 binden hani? Ne var bu yani? Bunlar oğlan tavarga prizi var mı? Bu mamlaka birinci növerden başlandı 27 dekabrı her bir sotak yiyen 1 milyon yüge. Aha. Klinikteki kupon verilerde 27 dekabrı konu oynanırdı. 27 dekabrı konu oynanırdı. 27 dekabrı. Onun için mi bir adam 1 milyon yakın nasıl satı alışım gerek mi? Da. 1 milyon bitti, 2 milyon gitti. Ama orta zaman skitke yiyken burada. Yani ne var skitke deki? Skitke deki bir oda var. Kalanları skitke yiyen var. Ha, mana. Mana bularim bor ekan, Xitoy. Hammasi Xitoy sotish. Ha. Hop. Asosan skitka bu tomonda. Ha, bu tomonda 5 skitkalar. Sochi mana bular nech puldan aka? Xitoy 645 ming so'm ekan. Shu bor, qaysi razmerli standart. Xitoy. Mana 705 ming so'm ekan. Ha, shu bor. Hmm. 690 bin sonraki bana. Razmer neçe geçe buladı? Bu maddede razmer standart 52 ile torga çekilere. Ana. Arif Hasan blogger yolluysları var reklama ki. Ne? Bana blogger göz ayağımdan kep kaldı. Taşken Bazar kanalından kese o canahlarda buraya uğradı, doğru mu? Bu benimce şu size yazıp koyduğun ahri narkı mı ya, kerisi adı mı? Da, stabilli narklar var, yani çigirmelerimiz hem var. Ne var ne var çevirmeler? Telegram kanalımıza gel, Instagram kanalımıza abone olsa ki Telegram gel, Instagram atmetik yak koysa Telegram'ıza. Ben atmetik yak koysam ki? Bak. Instagram'da odam köp. Bana dostlar, o bazengiyle kuru uğraşlar. Hop, adres ayet koyun da. Adres Bekvareke Bazar. Bir oradan ki gende 4. katar 2. vlog. Aha. Bir oradan ki gende 3. vlog. Bir. Birinci vlog. Numar var mı, telefon numar? Var. Aytasın mı? 912-14-14. Haa, şimdi kimdir öyle kıdırıyorsa lakasası taşı orası da. Vali, sağ olayım. Taşken Bazar'dan kip kalsa. Bunların arzdan kıveri orası. Haa, daha başarı. Vali, bu müzden barakada bakayım. Çerçemeyin, hop. Ana. Şu hazır günde katta katta dükkanlar, mayda mayda tarbikoların hamasını sındırmakta. Çünkü onlarda marketing var. Ruvajlanış var. Taşken Bazar kanalından. Vali, sağ olayım. Tamam. Çerçemeyin. Şuna kadar bozar şuna kadar. Hazır kaç. Bozar çöpeler. Hop. Bu kadar uçken bunu. Bu kadar git. Yani bir aradan buraya gelirdik. Şubran videomuz yakınlıyımız. Dostlar. Salamun aleyküm hakim. Naklan besek olalım. Ne iş bulduk? Değil mi? Şuba. Hıhta şuba da doğru mu? Yok. Özümüz çıkaramız. Ha, o kay özümüz mallar mı bunlar? Hmm. Ha. Kaç bu? Kalıp pul ketti kalıp. Ne iş buldun bunlar? 150 mi? 150 mi sen bana? 200 mi? Ve eksklusif numar mı? Ne var dedi numara? Nimça. Nimça. Bana bunlar ne iş bu? Oklar. Ha? 180 bin som bana dostlar. 180 bin som. Gap yok eken. Narxlar zor eken. Özümüz ishlab chiqargan. Mana. Donaga optim so'ragan. Donaga so'raganlarga chiqarib beraverasizmi? Ha? Nomer qoldirib qo'ying bo'lmasa. Ayting. 99. 99lik. 359. 65-85. 65-85. Sog' bo'ling. Ha, mana shu 180.250 ming atrofida, nimchalar? Mana. Mana. Özümüzde şey çıkarırken hemşireler. Sağ olayım. Hop. Ne var diyeyim siz? Opa singiller. Videoyumuz şuradan ibaret idi. Buran tabır. Hapakançilik olsa. Şu. Üzürümü sorup koyamız. Hemen gömet. Yaş günde kursunca. Sağ olayımlar. Patişkede bugün. Patişklerimizi adışı. Alın gerek salamını et koyamam. Sağ olunlar. Bektopi, yok Bektopi depan. Bek Baraka Bazarı'dan sizler için kurşu da uzur. Bana 10 günge, ama 100 bin sonra geldim.
Xullas shu aytib o'tgandek, agar sizlarga ishlab chiqarish o'zimizda arzon mol kerak bo'lsa, bemalol bek barakaga tushaverasizlar. Agar haqiqiy sifat, menga eng muhim sifat kerak desanglar, unda Koreyskiy bozorga borasiz. Yo'qsa o'rtacha narxda kerak desalaring, Abu Sahih Center. O'rtacha bo'lgan qanday narxlar deyarli Koreyskiy bozor bilan bir xil. Sarroq ozroq bo'lsa, azroq bo'lsa mumkin. Xullas, do'stlar, omad.